Biz o'zi umuman bozorga ya'ni oddiy, misol uchun biz bilamiz, то что bozorda narx bor. Xo'p, u narxni biz chiroyli ifodalab bilishimiz kerak. То есть qanaqa? Biz uchun misol uchun men o'zimda esnarda bizda bor, то что resistor bor. То есть A ko'rinishda bo'ladi, sapr bor, V ko'rinishda bo'ladi. Tushuncham qanaqa? Bozor chiqyotdi, uchradi, sindi narx. Bozor tushayotdi, qo'llab-quvvatlashga uchradi va ko'tarildi o'sha narx. Endi xo'p, bizda struktura bo'yicha qanaqa bo'ladi? Misol uchun ketdi. Bizda bilamiz, то что bozor tepa qismini обновление qilayotgan bo'lsa, bizda то что bilamiz, то что bay ketyapti. Xo'p, nimani hisobiga bay ketyapti? Sabab rezistorlar обновление qilayotgan. То есть mana o'zimizga misol uchun qaraylik, qiyin til emas, juda ham oson. Misol uchun maksimalniy tsena, minimalniy tsena deb olsak, kimga qanaqa termin удобный bo'lsa, tushunarli? Kimga qanaqa termin удобный bo'lsa, o'shini olamiz, o'shini ishlatamiz. Xo'p, biz misol uchun trendni qatdan topa olamiz. Misol uchun kichkina strukturada, misol uchun delik M15 da bizga kerak bo'ladi bu narsa. Biz ko'ramiz, to что faqat maksimalniy taraf yorilayotgan bo'lsa, bo'ldi, bilamiz, bu shanaqasiga sell olishga harakat qilmaymiz. Nimaga? Faqat maksimalniy tsena обновление qilyapti-yu, biz uchun qachon sellga harakat bo'ladi, qachonki konkret yo'lgan bo'lsa. То есть faqat minimumli обновление qilayotgan bo'lsa, maksimum emas, tushunarli? Xo'p. Ketdi. Tak. Xo'p. M15 hozir bizda damlamay nima bo'lyapti mana? O'zingizlar aytinglar, mana bizda faqat mana line chartga o'tkazadigan bo'lsak, tepa qismi обновление bo'lyaptimi, pastki qismi обновление bo'lyaptimi? Yo'q, hozir tepa qismi qanaqasiga обновление bo'lyapti? Mana hozir yangi Labi? Yangi minimum bo'ldi. Ha, xo'p. Men просто aytmoqchi bo'lganim, просто o'zi bozor M15 da qaraydigan bo'lsak, boydan beri nima bo'lyapti? Faqat minimumli обновление bo'lyapti. То есть xo'p. Lekin M1 da bizda nima bo'lyapti? M1 da bizda maksimumli обновление bo'lyapti. Xo'p, bozor qanaqadir misol uchun razворотный zonaga tayyorlanadi. Xo'p, biz buni qatdan bildik? Oddiy, mana yana tushuntiraman. Hozir aytayotgan narsam oddiy. Faqat mana maksimum обновление qilishni boshlayapti. Ko'ryapsizlar? Hali minimumda обновление bo'lib, nimadir bo'lib tushib ketgani yo'q. Tushunarlimi akalar? Xo'p. Tushunarli. Qaranglar, unaqa qiyin narsa emas. Misol uchun endi oddiy liboy odam misol uchun kirib ham savdo qilib ketsa bo'ladi. Xo'p, biz strukturani qatdan topa olamiz? Struktura minimum mana bunaqa narsa. Xo'p, bozor hech qachon bizga mana bunaqa idealni yurmaydi. Ana zinaga o'xshab, trend buyga, trend sellga deb nimadir juda ham idealni chiqib bermaydi-da. Lekin biz bilamiz, to что flat holatida ham nima bo'lyapti? Bizda minimalniy tsena обновление qilmayotgan bo'lsa, ichki trend buyda ekan. Hozir deylik, misol uchun men sizlarga именно точка входа o'rgataman. M15 da biz misol uchun asosiy target nima? Zonadan zonagacha ishlash. Xo'p, men boya bejizga aytmadim. Bizda resistance bor, support bor. Xo'p, biz airbase qilgan joydan обязательно nima qilamiz? Entry qilamiz. Xo'p, qaysiga desanglar, buyga. Nimaga? Chunki maksimalniy tsena обновление bo'ldi va stopimiz qayerda bo'ladi? Stop minimumda bo'ladi. Xo'p. Deylik, mana shu kartinka bizda M15 da shakllanyapti, to'g'rimi? Слишком идеальный kartinka. Misol uchun, doimo bizga bunaqa idealniy kartinka bo'lmaydi-yu. Nima qilamiz? Bizga M15 o'zida hech qachon entry qilmaymiz. Sabab nimaga? Chunki M15 entry qiladigan bo'lsak, bizda stop katta bo'lib ketadi. То есть oramizda tushunarli biri, biz misol uchun o'sha stopga ketkazadigan hajmimizni lучше take profitga ketkazsak, juda ham o'rinli bo'ladi. Misol uchun tam soqqani ishlaymiz sizlardan. Xo'p, M1 da bizga nima bo'ladi? Misol uchun qaranglar, M1 da bizga nima bo'ladi? M1 ga именно bizda airbase maksimum обновление qilgan joydan ichki strukturada bizga nima hosil bo'ladi? Ichki strukturada bizga M1 dan anaqa narsa bo'ladi. To есть mana airbase degan narsa bo'ladi. Xo'p, bir marta обновление qilsa hali emas. Xo'p, tushunarli. Undan keyin mana bu narsa обновление qilsa keyin bo'ldi. Все хорошо. Endi qaranglar. Xo'p, kartinka M15 ni olamiz. Kartinka M15 ni olamiz. Biz line chart bo'yicha hozir mana обновление zonamizga to'g'ri keladimi mana shu yerda o'zi? Airbase ga to'g'ri keladimi akalar? Nima o'ylaysizlar?
Keladi, keladi. keladi. Xo'p, endi qaranglar. Xo'p, endi men sizlar bilan nimaga o'tyapman? M1 ga o'tyapman. M1da bizda tasdiqon bor. Mana Airbase qilyapti. Xo'p, misol uchun oddiy. Endi hozir sizlarga bitta narsa ko'rsataman. Misol uchun Airbase qilyapti. Xo'p, bizning обновление zonamizda. Mana shu joydan bitta bay olib ko'ramiz sizlar bilan. O'zim uchun chista risk shart emas, sizlar kirmanglar. Nega? Chunki bozor hozir anavimiz bo'ladi, o'tadi. Chista men sizlarga ishlayotganini ko'rsatib bo'ldi. Keyin o'sha xohlaganingizcha biz bilan bemalol savdo qilaverasizlar. Просто akalar, ana ishlayotgan narsani bitta ko'rsanglar bo'ldi-da, o'sha sразу nima qilamiz? Sразу sizlar bilan darsga kiramizda. Taqarib. Mana shu joydan bayimni oldim, o'sha menda foydada. Endi qaranglar, qancha foyda? Mana $1700. Xo'p, real shotmi? Real shot. Xo'p. Endi qaranglar. $1700 mana foydada. Men nima qilaman? Bayimni sekin save qilaman. Hozir nimaga save qilganimni tushuntiraman. 2000 o'sha necha pul bo'lyapti? $2229. Real shot deganini ko'rsatdim, akalar. Endi qaranglar, mana savdo juda ham avjida, juda ham chiroyli bo'lyapti. Hamma pozitsiyalarni yopib bu scalping. Endi mana shu ishlashni sizlarga xudo xolasa, inshaalloh bugun nima bo'ladi? Bekzod akam sababchi, biz sizlarga o'rgatamiz inshaalloh. Bekzod aka bilan meni addushi duo qilib qo'yasizlar, addushi. Endi qarang. Xo'p. Baylarim nima bo'ldi? Baylarim mana yopdim. Narxiga qaranglar. Olgan joyimni qaranglar, ko'rasizlar. To'yish sizlarga yetilgan o'sha joydan olman, qaranglar mana. Sizlarga yetilgan mana Airbase'dan olmanda qayoqqacha momentda yopman. Xo'p, endi aytishinglar mumkin. Zona kichkina-ku. Qizig'i yo'q. Zonaga yurib bersa bo'ldi. Men har foydada chiqib ketaman. Sizlarga o'sha narsani o'rgatmoqchiman bugun. Tushunarli? Savdoni o'zingizlar ko'rdinglar. Real shotligini ko'rsatdim. Pul qancha ishlaganimizni o'zingizlar ko'rdinglar. Pul ishlash juda ham oson. Lekin nima? Bilim akalar gapni bo'lmay turinglar. Cho'tki qilamiz. Agar nimada savol bo'lsa, Hindiston bayrog'ini tashlasam, men cho'g' olaman, tamommi? Bo'pti. Qarang akalar. Xo'p, mana bizda nima bor edi? Men sizlarga aytdim, M15da yana qaytarib bitta tushuntiraman, boyaga aytilgan narsamni. M15da Airbase bor edi, to'yis mana Airbase bor edi. Xo'p, Airbase bor edi. Xo'p, tushunarli. M1 ga o'taman, menga qanaqa bo'ldi? Mana bitta resistant, ikkita resistant обновление bo'ldi. Ishag'amni qaranglar. Mana bu shpilkadan o'sha nima qildim, men kirishni boshladim. Xo'p, TPM qayoqqacha edi? Birinchi resistantgacha edi. Joy kichkina bo'lishi mumkin. Misol uchun qo'pol qilib aytganda nima desam bo'ladi? Ana kichkina yurishga kirishimiz mumkin, lekin kichkina yurish ham menga foyda olib keladi. Nega? Chunki men uverenniy tepagacha ushlayman. Stopim qayerda deysizlarmi? Stopim shu shpilkani tagida. Misol uchun undan oldin auditoriya kuzatgan bo'lsa, nimadir bo'lsa, biz 100 dollar olamiz, shpilkani tagida stop bo'ladi. 100 dollar olamiz, shpilkani tagida stop bo'ladi, и обязательно tepaga tushirib beradi. Endi qaranglar, men buni M1da использовать qilman. Resistingga tusha olman. Nega? Chunki men sizlarga boya tushuntirdim, narx chiqadi, qarshilik qo'ydi, to'xtaydi. Narx tushadi, qo'llab-quvvatlashga uchraydi, ko'tariladi. Xo'p, xudo xolasa hammaga tushunarli bo'lyapti.